Uzbektelecom bu milliy kompaniya mamlakatning eng yirik aloqa operatori. O'zbekiston telekommunikatsiyalarining qon tomiri. Biz So'x va Shohmardondan to Termiz va Qumg'onning eng uzoq tumanlarigacha bo'lgan hududlarni aloqa bilan ta'minlaymiz. Bizning xodimlar yerga 365 kun el xizmatida. Uzbektelecom bu ulkan salohiyat. O'z ishini va mamlakatni sevadigan minglab mutaxassislarning juda katta mehnatidir.